Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan 15-darsimizda ko'rishib turibmiz. Hop, demak, bu galgi darsimizda mavzu hop, issiqlik miqdori, solishtirma issiqlik sig'imi va yonish issiqligi mavzudamiz. Demak, bu galgi darsimizda sizlar bilan quyidagilarni o'rganar ekanmiz. Hop, o'zi issiqlik sig'imi deb nimaga aytiladi? Mana issiqlik sig'imi deb aytiladi. Sabab modda temperaturasini 1 seltsiyga o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan issiqlik miqdori issiqlik sig'imi deyilar ekan. Mana buni bilib oldik. Hop, issiqlik sig'imi nimaga deb aytilishini. Solishtirma issiqlik sig'imi deb nimaga aytiladi? Mana solishtirma issiqlik sig'imini ham o'rganar ekan. Mana solishtirma issiqlik sig'imi deyiladi. Hop, 1 kilogram moddaning deyap temperaturasini 1 seltsiyga o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan issiqlik miqdori solishtirma issiqlik sig'imi deyilar ekan. Ya'ni bundan oldingisida modda qancha kilogrammi aniq bo'lmagan modda, endi 1 kilo bo'ladimi, 2 kilo bo'ladimi farqi yo'q ekan unda. Hop, moddaning temperaturasini 1 seltsiyga o'zgartirsak, u issiqlikning sig'imi bo'lar ekan. Agar 1 kilogram moddaning temperaturasini 1 seltsiyga o'zgartirsak, unda solishtirma issiqlik sig'imini topgan bo'lar ekanmiz. Demak, mana shulardan iborat ekan. Hop, mana ko'rib turibmizki, mana formulasiga ko'ra bu yerda mana ko'rib turibmizki, endi bu Q turibdi, buni endi Q deyishadi, ko'pchilik Q ham deyiladi. Hop, mana bu nima o'zi bu? Bu mana jismning olgan yoki bergan issiqlik miqdori ekan. Demak, mana Q ni bildik. Jismning olgan yoki unga bergan issiqlik miqdorini biz mana shu formuladan foydalanib topar ekanmiz. Ya'ni bu yerda mana ko'rib turibmizki, bu mana kichkina sichcha bu issiqlik. Hop, mana issiqlik, mana solishtirma issiqlik sig'imi, ya'ni mana bu S solishtirma issiqlik sig'imini uning massasiga ko'paytirib va bu yerdagi temperaturalarning farqini ayirganmiz. Ya'ni mana bu ayirma, undan oldingisini keyingisiga ayiramiz. Mana shu yerda temperaturalarning farqi, bu yerda T vaqt emas, bu yerda temperatura. Hop, mana shunga teng ekan. Hop, bu yerda mana bu formula ham bor. Mning ma kichkina quvga ko'paytmasi. U kichkina quv nima? Mana solishtirma yonish issiqlik yonishtirma. Solishtirma yonish issiqligi. Ya'ni kichkina quvimiz mana shunga teng ekan. Hop, bu yerda mana bu L ham bor. Bu esa solishtirma bug'lanish issiqligi. Mana bu L. Bu formuladan ham foydalanamiz. Demak, menimcha formulalar tushunarli. Hammasini ko'rdik. Endi biz sizlar bilan misol yechishni boshlayveramiz. Hop, demak, birinchi savolimizda aytilyaptiki, berilgan tenglamalardan jismni isitish uchun sarflangan issiqlik miqdorini hisoblash formulasini toping deyapti. Issiqlik miqdorini hisoblash formulasi mana biz bilardikki, mana Q orqali topardik. Mana bu formula bo'lsa qaysi biri, ana shu formula bo'ladi biz uchun. Hop, demak, mana bu yerda ko'rib turibmizki, bu formula asosiy aks etgan formula mana bu yerda turibdi mana. Mana shunga teng. Demak, bu yerda A javob bo'lar ekan. Endi mana bunga ham teng-ku deyishlaring mumkin albatta, Q ko'paygan M ga. Bu boshqa masala. Bu formula edi u. Bu formula orqali biz solishtirma yonish issiqligini topamiz bu yerda. Bu yerda aytayaptiki, sarflanadigan issiqlik miqdorini hisoblash formulasini toping deyapti. Bu esa mana bu formuladan iborat edi. Demak, bu yerda A javob bo'ladi. Hop, demak, ikinci savolimiz aytilyaptiki, 100 gram massali metal deyapti. Bo'lagi 30 dan 50 seltsiygacha isitish uchun deyapti. 1200 joul issiqlik kerak bo'ldi deyapti. Hop, demak, shu metalning solishtirma issiqlik sig'imi qanday deyilyapti? Hop, endi u qaysi? Mana bu kichkina sichcha bordi-ku, solishtirma issiqlik sig'imi. Demak, bu formuladan biz mana shu kichkina sini topamiz. Unga ko'ra S teng bo'lib qoladiki, kichkinasi Q taqsim hop M qavsning ichida T 2 minus T 1 ga teng. Mana shu formulaga aylanib qoladi. Bu yerda mana shu formulaga hisoblab qo'yib qo'ysak bo'ldi. Bu Q ni aytayapti mana 1200 ga teng deyapti. Demak, uning o'rniga 1200 qo'yamiz. Taqsim hop, massaning o'rniga ko'rib turibsizlarki 100 gram. Uni albatta biz nimaga nima o'tkazishimiz kerak? Kilogramga. 1000 ga bo'lsak 0.1 bo'lib qoladi. Qasning ichida. Hop,
Illik temperatürde mana T2'den ayrımız 30'un, yani temperaturlarını ayırması mana bu yerde. Demek illik minus 30 teng bo'lib qoladiki. Hop, bu yerde bundan buni ayırsak 20, bunga ko'paytirsak 0.2 1'ga 2'ga aylanib qoladi. Bunu 2'ga bo'lsak 600 ga teng bilasizlar. Demek 600 ga teng ekan. Bu esa mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan. Demek 3-ci savolimizda solishtirma issiqlik sig'imini ifodasini toping deyilyapti. Solishtirma issiqlik sig'imi bilasizlar kichkina C bu. Bunga mana bu formuladan, mana bu formuladan kichkina C ni topsak nima qoladi? Hop, Q taqsim, ya'ni katta Q taqsim, hop, M qavsning ichida T2 minus T1 ga teng bo'lib qoladi. Demek mana shu ifoda ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Bizda temperaturasi T1 va massasi M1 bo'lgan suv T2 temperaturali M2 massali suv bilan aralashtirildi deyapti. Aralashmaning temperaturasini aniqlang. Bu yerda aralashmaning temperaturasini topish mana bu formulasi bor o'zini. Buni yoddab olishni men maslahat bergan bo'lardim, chunki bu formula ko'p ishlaydi. Xo'p, endi bilasizlarki, har doim albatta uning massasi u yerda qo'shilgandan keyin nima bo'ladi? Ikkita suv bir-biriga qo'shilgan bilan ba massasi bir-biriga qo'shiladi. Massasi bir-biriga qo'shilgandan keyin mana M1 plus M2 bu yerdan qandaydir bo'lgan boshqa temperaturaga o'tib qoladi. Ya'ni bittasi issiq, bittasi sovuqroq bo'lsa, u yerda aralashib iliq suv paydo bo'ladi. Natijada boshqacha temperatura paydo bo'ladi. Demak, u temperaturani topish bo'lmaydi. Mana bundan iborat. Mana shu formula qaysi javobda keltirilgan bo'lsa, ana shu javob bo'ladi biz uchun. Xo'p, demak, bu yerda mana ko'rib turibmizki, Y javobda keltirilgan. Demak, Y javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 5-chi savolimizda aytilyaptiki, M1 massali suvni deyapti. 50 gradusdan 30 gradusga sovutish hisobiga deyapti. M2 massali suvni hop 10 gradusga isitish mumkin bo'lishi uchun deyapti. Ularning massasi nisbati qanday bo'lishi kerak bo'ladi deyapti. Xo'p, uning uchun mana bu formuladan, mana bundan M ni topamiz. M ni topsak, M teng Q taqsim hop C ko'paygan delta T, mana bu oddiygina T emas. Delta T nima degani bu yerda? T degani mana bu T'larning farqi, ya'ni bir-biridan ayirmasini bildiradi bu. Mana shularning nisbatini olamiz, demak. M1 taqsim M2 teng bo'ladi. Hop Q taqsim C delta T1 taqsim hop Q taqsim C delta T2 deyin buni. İkincisinikini. Va bu yerdan Q bilan C'larni qisqartirib boraman. Natijada mana bu delta T2 tepaga, delta T1 pastga tushib qoladi. Delta T2 taqsim delta T1. Hop, endi delta T2 nima bu yerda? Delta T2 mana bu 10 ga teng, chunki mana shunga isitish mumkin bo'lsa deyapti. Ya'ni T'lar farqi undan oldin bu qanchadir gradusga, misol uchun 20 gradusga teng bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi nima bo'lyapti? 10 gradusga oshyapti. Ya'ni isitish mumkin deyilgani o'sha delta T'lar farqi. Bu yerda T2 ning o'rniga 10 qo'yamiz, demak 10. Ha, delta T1 ning o'rniga esa mana bu ikkosidan ayirmasini qo'yamiz. Ya'ni 50 dan 30 ga pasaytirildi. Demak, ikkoning ayirmasi 20 ga teng. 20 qo'yaman. Xo'p, bu yerda 0 bilan 0 qisqaradi. Natijada 1 taqsim 2 degan javob kelib chiqadi. Bu esa mana A javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak, 6-chi savolimizda 20 gradusli haroratli 40 litr suvga hop 5 50 selsiy haroratli 20 litr suv aralashtirildi deyapti. Aralashmaning haroratini toping deyilyapti. Hop, biz mana bu formulani o'rgangan edik. Bu yerda massalar edi. Bu yerda massalar bo'lgandan keyin massa degani o'zi nima degani? M teng degani ro ko'paygan v degani. Bizda hozir hajmni beryapti. Hop, bu yerda rolarni qo'yganim bilan surat mahraj qisqarib ketadi ro. Natijada formula quyidagi holatga kelib qoladi. Tx teng hop v1 ko'paygan t1 plus v2 ko'paygan t2 taqsim hop v1 plus v2 bo'lib qoladi. Mana shu formula kelib qoladi. Bundan kelib chiqadiki, natijada m ning o'rniga v qo'ysak bo'ldi bu yerda. Demak, yozamiz. Biz topishimiz kerak ekanki, uning aralashmaning haroratini. Demak, delta T2, ya'ni aralashmaning harorati teng bo'lar ekan, hajm 1 ning o'rniga 40 litr qo'yaman.
va t1ning o'rniga 20 plus v2ning o'rniga yana 20 litr ekan 20 qo'yaman va ko'paygan t2ning o'rniga 50 selsiy harorat ekan demak 50 qo'ydim mahraj mahrajda hajmlarning yig'indisi ya'ni 40 plus 20 Hop, demak, suratda qaranglar. Mana bu, mana buni bir-biriga ko'paytirsam 800 ga teng bo'lib qoladi. 800 yozib qo'yaqalay, bo'lmasam 800 plus buni bunga ko'paytirsam 1000. Hop, mahraj, mahrajda buni bunga qo'shsam 60 ga teng-a, 60 tenglik. Suratdagi mana bu 0 dan bittasini 10 ni qas tashqariga chiqardim deb mana bu bilan qisqartirib borsam, suratda 80 ni 100 foyda bo'lib qoladi. Qo'shsak 180. 180 taqsim 6. 18 ni 6 ga bo'lsak 3 ga teng, demak 30 selsiy temperaturada haroratga ega bo'lar ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak 7-savolimizda temperaturalar mana shunga va haroratni mana shu haroratdagi va teng massali suvlar aralashtirilyapti. Hop, oxirgi harorat qanday bo'ladi? Biz bilardikki, formula T x birida teng bo'lardi. M1 ko'paygan T1 plus M2 ko'paygan T2 va mahrajda M1 plus M2 edi. Hop, endi biz mana shu formulani bilardik. Endi bu yerda massalari bir-biriga teng deyapti, ya'ni M1 teng deyapti M2 ga. Demak, biz bu yerda T M larning o'rniga M qo'yib yuboraveramiz. Va natijada mana bu ikkalasi m-ku, qas tashqari m-ni chiqarib boraman. M-ni chiqarib borsam, qasning ichida t1 plus t2 va mahrajda nima bo'lib qoladi? 2 ta m bir xil bo'lsa, 2 m-ga m-ni qo'shsam 2 m bo'lib qoladi. Bundan kelib chiqadiki, bu bilan buni qisqartirib borsam bo'ldi ekan, haroratni qo'yaman. Buni o'rniga 50, buni o'rniga 10 qo'ysam, qo'shsam 60 ga teng. Mana bu 2 ga bo'lib yuborsam 30 ga teng, demak 30 selsiy temperaturali haroratga ega bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 8-savolimizda 8 kg massa va 80 selsiy haroratga ega bo'lgan suvga deyapti. 20 haroratga ega bo'lgan suvdan qancha kilogram qo'shsa deyapti. Aralashmaning harorati 30 ga teng bo'ladi deyapti. Demak, biz aralashmaning haroratini topish bo'lmasi mana bundan iborat edi. Unga ko'ra M1 ko'paygan T1 plus M2 ko'paygan T2 va mahrajda M1 plus M2 ga teng edi. Hop, endi bizdan nimani so'ralyapti bu yerda? M2 ni so'ralyapti. Chunki unga qanday harorat, mana 20 selsiy haroratdagi qanday massa qo'shilsa deyilyapti. Demak, biz mana buning o'rniga 30 ni olib kelib qo'yarkanmiz mana. Natijada 30 ga teng ekan, 30 teng bo'ladi. M1 ning o'rniga mana 8 kilogram ekan, 8 qo'yaman. Hop, T1imiz mana 80 ekan, selsiy 80 qo'yaman va plus hop, T2imiz 20 ekan va M ning o'rniga M2 qo'yib ketaveraman va mahraj 8 plus M2. Mana shu yerdan M2 ni topib qo'ysak kifoya bu yerda albatta. Hop, suratda qaranglar. Mana bundan 10 ni va mana bundan 10 ni chiqarib borsam, mana bu 0 bilan qisqarib ketadi. Natijada mana bu 0 lar yo'qolib ketadi. Bundan kelib chiqadiki, buni bu yoqqa ko'paytirsam 8 plus 24 bo'lib qoladi. 24 plus 3 M2 teng bo'ladi. 8 ni 8 ga ko'paytirsak 64. Hop. Mana bu esa 2M plus 2M. M2 hop. 2M2 bu yoqqa o'tsa, mana bu 3D M2 dan 2D M2 ketsa, 1D M2 qoladi. M2 teng. 64 dan 24 ketsa 40 ga teng. Demak 40 kilogram qo'shish kerak bo'lar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak 9-savolimizda quyida bayon etilgan fikrlarning qaysi biri noto'g'ri deyilyapti? Xo'p, birinchi A javobda solishtirma yonish issiqligi yoqilg'ining turiga bog'liq. Albatta, mana solishtirma yonish issiqligi yoqilg'i turiga bog'liq bo'ladi. Xo'p, endi bu to'g'ri holat, shuning uchun olmaymiz javob deb. Jismga berilgan issiqlik miqdori haroratning o'zgarishi doimiy bo'lganda jism massasiga bog'liq bo'ladi. Bu ham to'g'ri, buni ham olmaymiz. Xo'p, xonalarni isitish C javobda batareyalari o'rnatish qulay bo'lganligi uchungina deyapti. Devorlarning quyi qismiga qo'yiladi. Xo'p, endi bu noto'g'ri narsa, chunki bu qulay bo'lganligi uchun quyi qismiga qo'yilmaydi, asosan derazaning past qismiga qo'yiladi. Bunga sabab
Hop, endi o'shandan batareyadan chiqayotgan issiqlik bilasizlarki, issiqlik chiqishi bilan u yuqoriga qarab ko'tarilib boradi. Shuning uchun pastdan yuqoriga ko'tarilsa, u nima bo'ladi? Pastni isitib, sekin ko'tarilib yuqoriga chiqadi. Agar biz uni tepaga qo'ysak, unda pastni isitmay qoladi, chunki biz patologda emas, yerda yuramiz, ya'ni polda. Demak, biz unga o'rnatish qulay bo'lganligi uchun emas, xonaning isitishi uchungina pastga qo'yamiz. Agar bo'lmasa, yuqoriga ham qo'yaverar edik. Demak, bu yerda mana bu xato holat, bu esa C javob bizga to'g'ri ekanligini bildiradi. Biz noto'g'risini topishimiz kerak edi. Demak, 10-savolimizda 5 tonna antratsit deyapti, to'la yonganda qancha issiqlik miqdori ajraladi deyapti. Xo'p, antratsitning deyapti, solishtirma yonish issiqligi mana shunga teng deyapti. Bu yerda deyilyaptiki, M teng 5 tonna, ya'ni 5000 kilogram, ya'ni 10^3 kilogram yonadigan narsa bor ekan. Xo'p, uning solishtirma yonish issiqligi mana, solishtirma yonish issiqligi Q, ya'ni kichkina Q teng ekan 3^10 ga, ya'ni joule taqsim kilogramga teng. Bo'lsa deyapti, mana shu qancha issiqlik ajratadi? Bu katta Q'ni so'rayapti bizdan bu yerda. Bunu topish uchun biz qana ko'rib turibmizki, mana bu quyidagi formuladan foydalanamiz. Unga ko'ra Q teng hop 3 ko'paygan 10^7 ko'paygan 5^10 va bu teng 5 kun 5 ni 3 ga ko'paytirsak 15 ko'paytirilgan hop 10^5 bilan 10^3 bilan 10^7 ni qo'shsak 10^10 paydo bo'ladi. Endi javoblarga e'tibor bersak, hech qayerda 10^10 yo'q. Mana bu javob to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana virgulni bu yoqqa bitta sursak, mana bu 10^11 bo'lib qoladi. 1.5 ga aylanadi va 10^11 bo'lib qoladi. Mana shuncha joul issiqlik ajralib chiqar ekan. Demak, bu yerda C javob bo'ladi. Xo'p, demak, 11-savolimizda aytilyaptiki, quruq yog'ochning yonish issiqligi deyapti 10^7 ga. Tabiiy gazniki esa deyapti 4^10 ga teng deyapti. Bir xil issiqlik miqdori olish uchun deyapti. Kerak bo'ladigan yog'och va gazning massalarini taqqoslang deyilyapti bu yerda. Xo'p, endi bir xil issiqlik olish uchun bu katta quvlarni bir-biriga tengla deyapti. Ya'ni birinchi navbatda yog'och, yog'ochnikini Y deb qo'ysam, gaznikini esa Q gaz desam, mana shularni tenglashim kerak ekan. Uni esa mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda mana bu Q'ning o'rniga birinchisida yog'ochnikiga 10^7, gaznikiga esa hop mana bu 4^10 qo'yamiz. Demak, yozaman men. Yog'ochnik o'rniga 10^7 ko'paygan M1 ekan u massali. Hop, mana shu narsa teng 4 ko'paygan 10^7 M2 massali gaz. Bu yerda mana bu 10^7 bilan 10^7 qisqarib ketdi. Natijada M1 teng bo'lib qolar ekan 4 ta M2 ga. Mana shunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, albatta qaysi javobda keltirilgan? B javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak 12-savolimiz aytilyaptiki, dvigatel deyapti. 1 kilovat, hop, kilovat elektr energiyasini hosil qilish uchun deyapti. Hop, uchun 200 gram yoqilg'i sarflaydi. Yoqilg'ining yonish issiqligi deyapti. Hop, 4.5 × 10^7 joulga teng deyapti endi bu yerda. Yonish issiqligi joul ko'paygan kilogramga. Hop, dvigatelning foydali ish koeffitsiyentini toping deyapti. Bilasizlarki, foydali ish koeffitsiyentini topish uchun mana buni teng bo'lardiki, biz ana shu foydali ishni umumiy sarflagan ishga bo'lardik, A umumiyga. Hop, umumiy foydali ishni umumiysiga va ko'paytirardik 100 ga. Endi qaranglar, bu yerda foydalisi qaysi bizga? Mana bu foydalisi, chunki mana shuncha elektr energiyani hosil qilish uchun bo'lyapti. Demak, bu foydalisi. Hop, endi bu yerda mana ko'rib turibsizlar, vat ko'paygan soat turibdi. Albatta, bu soat nima qilishimiz kerak? Sekund kutkizib olishimiz kerak. 1 soatimizni sekund kutkizib nima qilamiz? 3600 ga ko'paytiramiz. Demak, mana bu A foydali ish biz uchun teng bo'lgan ekan, 3600 ga ko'paytiramiz. 3600. Endi mana kilada turibdi bu. Endi kilani nima qilishimiz kerak? Kilani yo'qotishimiz kerak, chunki biz hisoblayotganimizda albatta ularni standart holatga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni kilani yo'qotsak 10^3 paydo bo'lib qoladi. 10^3. Hop. Endi quvvatni
soatga ko'paytirsak nima bo'ladi? Vaqtga, soatga emas, quvvatni vaqtga ishni beradi, ya'ni joule'ni beradi. Mana shu narsa joule'ga teng ekan. Demak, mana shu narsa shunga teng ekan. Endi bu yerda umumiysi nima bu yerda desangiz, mana bu unga bergan issiqlik, ya'ni Q teng bo'ladi bu yerda A umumiy ishga. Va bu teng M ko'paygan Q ga. Va bu teng massamiz necha gram? 200 gram. 200 gramni kilogram o'tkazib olamiz endi buni ham 0.2 ga teng. Hop, endi mana bu esa 4.5 10^7 ga teng ekan. Demak, 4.5 10^7. Hop, mana shuncha joule ga teng ekan bu ham. Endi o'rniga qo'yamiz. Demak, suratga 36, mana bu 2 ta 0ni bunga bersam 10^5 bo'lib qoladi. 10^5. Mana bu 100 ni ham nima deymiz? 10^2 deb bosib olsak bo'ladi. Va mahrajda hop, 0.2 ko'paygan 4.5 va ko'paygan 10^7. Hop, endi qaranglar shu yerda. Hop, mana bu bilan mana buni qo'ysak 10^7 bo'ladi. Mana bu bilan qisqarib ketadi. Demak, suratda 36 mahrajda 0.2 ni ko'paytirsak, hop, 3.6 ga 0. Hop, 3.6 emas, kechirasiz. 4.5 ga teng, pastda 4.5 suratga ketib qopti. 0.9 ga teng ekan. Demak, 0.9. Hop, demak, mana virgulni surib 9 ga aylantirsak, mana bu 360 bo'lib qoladi. 360 ni 9 ga bo'lsak, 40 pa teng. Demak, 40% ish foydali ish koeffitsiyentimiz bor ekan. Bu esa D javobda keltirilgan. Hop, demak, 13-chi savolimiz aytilyaptiki, Primusda deyapti, 21 gram kerosin yonganda deyapti, 4 kilogram hop suvning temperaturasi necha gradusga o'zgaradi deyapti, ya'ni o'zgarishini topyapti. Endi o'zgarishini delta T desak, uni mana shuni so'rayapti bu yerda. Hop, endi qaranglar, bu yerda foydali ish koeffitsiyenti 40% deyapti. U foydali ish koeffitsiyenti shunga narsaga tengki bu yerda. Fik desam yo fik desangiz ham bo'laveradi. Masalan, mana bunday belgi bilan belgilashadi asosan. Teng. Hop, bu yerda albatta mana bu holatda S ko'paygan M hop su ko'paygan delta T bo'lib qoladi. Va buni mahraji mana bunga teng, ya'ni yonyapti kerosin. Kerosinda unda albatta ko'proq issiqlik chiqyapti unda. Demak, bu yerda umumiy issiqlik bu yerda mana bu Q ko'paygan M kerosin. Va ko'paygan 100%. Endi demak, mana shu yerda endi o'rni-o'rniga olib kelib qo'yib qo'ysak bo'ldi. Mana buning o'rniga 40% qo'yamiz mana. 40% teng bo'ladi bu. Hop, mana buning o'rniga mana yozib qo'yib bo'ldi. 40. Hop, 4200 ekan. 4200 ko'paytirilgan. Hop, mana bu M mana bu suvning massasi 4 kilogram. 4 kilogram ko'paytirilgan delta T. Demak, delta T taqsim mana bu yerda endi hop, mana Q'miz mana 46 10^6 ga teng ekan. Demak, 46 ko'paygan 10^6 ko'paytirilgan M kerosin. Bu yerda kerosin, 21 gram. Demak, 21 ko'paygan 10^-3 ga teng. Mana shu ko'paygan va 100%, ya'ni 100. Endi mana shu yerdan hop, demak, bu yerda mana bu 21 bilan mana bu 42 ni bo'lsak, bu yerda 2 qoladi. Hop, mana bu 10^-3 bilan mana bu 10^6 ketsa, bu yerda 10^3 qoladi. 10^3 qolgan bo'lsa, mana shu 10^3, mana bu yerda 10^2 bor, mana bu 100. Bu bilan bu ketsa, bu yerda 10^1 qoladi, ya'ni 10 qoladi. Hop, mana shu 10, mana bu 10 ni bitta 0 bilan qisqarsa, bu yerda bitta 0 qoladi. Bu 0 esa mana bu bilan qisqarsa natijada bu yerda 4 teng. Mana bu 2 ni 46 bilan bo'lsam 23 bo'lib qoladi. Demak, 4 ko'paygan delta T taqsim hop 23 boshqa hech narsa qolmadi. 23 ga teng bo'ldi. Demak, bu yerda mana bu 4 bilan bu 4 qisqarib ketib, mana bu 3 bu yoqqa ko'paysa natijada delta T teng bo'ladi 23 ga. Demak, 23 hop, gradusga teng bo'lib qolar ekan. Bu yerda 23 deyilgan javob esa qaysi birida keltirilgan endi? Albatta, mana D javobda keltirilgan. Hop, demak, 14-chi savolimizda aytilyaptiki, teng massali po'lat va qalay deyapti. Hop, massalari teng ekan, ikkalasini ham. Hop, po'lat va qalay deyapti.
bo'laklari bir xil balandlikdan tushirib yerga urilganda deyapti. Qaysi biri ko'proq qiziydi? Po'latning solishtirma issiqlik sig'imi qalaynikidan 2 marta katta deyapti. Ya'ni S po'lat katta ekan 2 marta S qalayning solishtirma issiqlik sig'imidan. Xo'p, demak qalayniki bu desam. Xo'p, qaysi biri ko'proq temperatura oladi deilganda endi bu yerda albatta necha marta ko'proq deyilyapti ham. Xo'p, bu yerda shunday narsa qilamizki, qaranglar. Mana bu narsa, mana bu narsani tenglaymiz. Manikini bir marta po'latnikini, bir marta qalaynikini. Chunki ularning olgan issiqlik miqdorlari teng deymiz, chunki bir xil balandlikdan tushdi, quv teng quvga. Xo'p, bu yerda po'lat va qalay. Demak, po'lat uchun bir marta mana formulani yozaman. S po'lat ko'paytirilgan massalari bir xil, shuning uchun M. Xo'p, T lar farqi bu yerda T. Po'lat bo'ladi albatta bu yerda T po'latning farqi va bu teng S qalay ko'paytirilgan nimaga? Xo'p, massalar bir xil va temperatura qalay. Xo'p, bu yerda bu bilan bu qisqarib ketadi. Mana po'latning o'rniga 2 ta qalayni olib kelib qo'yaman bu yerda. 2 ta S qalay ko'paytirilgan T po'lat teng bo'ladiki S qalay ko'paytirilgan T qalayga. Xo'p, bu yerda mana bu bilan bu qisqartirilsa, xo'p, T qalay teng bo'lar ekan 2 ta T po'latga. Demak, qalay po'latdan ko'ra 2 marta ko'proq qizir ekan. Demak, bu yerda qalay 2 marta ko'p deyilgan javob mana A javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak 15-chi savolimizda aytilyaptiki, 10 metr balandlikdan deyapti suv tushmoqda deyapti. Agar deyapti, uning potensial energiyasi to'liqligicha ichki energiyaga aylansa deyapti. Suv necha gradusga isiydi? Xo'p, bu yerda bilasizlarki, Y potensial energiya M J H ga teng, to'g'rimi? Xo'p, mana shu teng bo'lib qoladi deyapti. Mana bunga, ya'ni mana bu ichki energiyaga, ya'ni S ko'paygan, M ko'paygan delta T qanchaga qiziydi deyilyapti. Albatta bu yerda xo'p, to'liqligicha ichki energiyaga aylansa deyapti, suv necha gradusga isiydi. Xo'p, bu yerda mana bu M bilan M qisqarib ketadi. Bu yerdan delta T ni topamiz. Delta T teng bo'ladiki, xo'p, J H taqsim S ga. J imiz 10 ga teng, H imiz, xo'p, endi bu yerda 10 metr balandlikda bo'lganligi uchun 10 qo'yaman o'rniga ham va mahrajda S ning o'rniga mana 42 0 0. Xo'p, bu yerda mana bu 2 ta 0, 2 ta 0 bilan qisqarib ketdi. Natijada 1 taqsim 42 bo'lib qoldi. 1 ni bo'lamiz 42 ga. 1 ni 42 ga bo'lsak 0 butun 0 2 3 8 ga teng ekan. Endi bu yerdan albatta buni taqriban olamiz. Taqriban bu 0 butun 0 2 mana bu 8 5 dan katta bo'lganligi uchun 4 deb olamiz mana bu 3 ni. Demak, mana shunday ko'rinishda javob bo'ladi. Bu esa mana A javobda keltirilgan.